videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz agar kanalda mehmon bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling salom muxlislar ushbu video dunyoni boshqarayotgan sulolalardan biri haqida vintzo'rlar sulolasi mashhur qirollik shijarasi haqida gap ketganda ko'pchiligimiz buyuk britaniyaning qirollik oilasini eski olamiz vintzo'rlar shijarasi yigirmanchi yigirma birinchi asrning eng mashhur va nufuzli qirollik oilasi hisoblanadi vintzorlar sulolasi bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilning o'n yettinchi iyulida qirol georg tomonidan tassis qilingan bo'lib ushbu shajarani saksin koburg godtskiy nomli eski nemis familiyasidan qutulish uchun qilingan edi vintzorlar yirik klanining taxt vorislari malikalar yelizaveta va margarit opa singillar edi katta opa taxtga o'tirgandan keyin qirolicha bo'lishni orzu qilgan singil margaret qirollik oilasiga nomunosib holda o'z xohishi bo'yicha ish tuta boshladi endi u tungi klublarga boradigan do'stlari bilan vaqt o'tkazib alkogolli ichimliklar iste'mol qila boshladi sariq pressa esa bundan o'z manfaati yo'lida foydalandi qirolicha majburiyatini bajarishga kirishgan yelizaveta boshqa oila a'zolaridan farqli o'laroq millat oldidagi burchini bajarishga kirishdi qirolicha o'zidan ketib qolgan oila a'zolarini past darajaga tushmasliklarini talab qilib ularni o'ziga keltirishga ming mashaqqat bilan harakat qildi ammo bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda vaziyatni umuman boshqarib bo'lmas darajaga borib qoldi qirolichaning to'rt farzandlaridan birdaniga ikkitasi oilasi bilan ajrashishga qaror qildi shulardan biri taxt vorisi shahzoda charlz rafiqasi va norasmiy xalq malikasi maqomini olgan diana spenser bilan ajrashdi o'sha yili vinsor saroyi yonib ketdi qirolichaga nisbatan daromad solig'i belgilandi va qirollik oilasining moliyalashtirilishi qisqartirildi yelizaveta bu inqirozni bir amallab yengib o'tdi biroq 1997 yilda uning boshiga yana bir sinov kelib tushdi malika diana avtomobil halokati natijasida vafot etdi asrlar davomida shakllanib kelgan an'analarga amal qilgan qirolichani bu paytda xalq sovuqqonlikda aybladi ushbu vaziyatdan ham qirolicha o'z obro'yiga putur yetkazmagan holda chiqib keta oldi ammo besh yil o'tib elizavetaning boshiga yana bir zarba kelib tushdi taxtga o'tirganiga ellik yil to'lishi munosabati bilan yubiley bo'lgan yili elizaveta ikki yaqini onasi va singlisidan ayrildi ushbu sinovlar oldida qolganlari mayda hodisalardir masalan qirolichaning nabirasi kechalardan biriga svastika belgisi tushirilgan nemis formasida kelib buvisini xursand qilgan yaqinda qirollik oilasining uydagi arxiv kinomateriallaridan birida bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yillarda yelizavetaning o'zi ham fashist millatchilarning salomlashuvini berayotgani ko'zga tashlangan u paytlar vinzorlar sulolasi gitlerga nisbatan yomon munosabatda bo'lmagan keyinchalik esa buni yopdi yopdi qilib yuborishgan va uni boshqa hech qachon esga olishmagan